Bir ko'raylik. Betiga cheche chiqqan mana nab ekan, mana original. Mana. Tut deydigan joylari bor. Surtingan joyida tut. Barakasini ber. Mana oblaringni ol. 65 ming. Rozimisan? Nab aka, siznikilik uchun. Bor baraka. Ber. Hurmatli tomoshabinlar, biz Andijonni marhamatdamiz. Semiz buqa qatoridan Xudo xohlasa sizlarga chiroyli video obzor qilib beramiz. Bugun hafta kuniga 12 aprel bo'lyapti. Yakshanba. Barchangizga assalomu alaykum qadrdonlar. Xudo xohlasa shu Angusdan boshladik. Hoji qancha berdi Angusga? Assalomu alaykum. Turishiga 57 million savdo bo'lgan kilogachi. 69 dan bermadingiz. Shu mana tomoshabinlar 69 dan kiloga savdosi bo'libdi, bermabdi. Angus buqa. Angus bozorda eng katta buqalardan shu bo'lsa kerak. 69 dan kiloga bermayapti. Yaxshi go'sht olsa bilibdi. Qancha berishibdi? Assalomu alaykum. Qancha berishdi aka? 22 bo'lyapti. 27,5. Kilogachi? Kiloga hali gaplashganimiz. Turusi savdo bo'lgan. Akalar kiloga hali gaplashilmagan. Turusiga savdo bo'lgan. So'ysa ham bo'laveradi, baqsa ham bo'ladi. Qonni yaxshi ekan bu. Bozorni bersin. Uchi bu. Uchi bu. Qancha beribdi aka? Assalomu alaykum. Xabaringiz yo'qmi? Yo'q. Egasi egasi ko'rinmayapti buqani. Bunichi buni. Yaxshi semirgan. Bozor obzor. Yoshlar oshxonasi marhamat Telefonni oldik. Fayz telefoni oldida savdo qilyapsiz. Bu bilan narginga 58,5 million. 58,5 million turishiga kilogachi? 66 dan. Yana shunaqa buqalar bo'lsa olaveramiz marhamatda. Nomer aytib qo'ying. 77 250 15 05. 77 250 15 05 raqamlariga shunaqa buqalar bo'lsa akamiz uydan borib naq pulga olaverasiz. Savdolari bo'lyapti. Yo'qsiz. Yaxshi semirgan ikkov buqaga savdo bo'lyapti ekan, berilmayapti, hurmatli tomoshabinlar. Angus tushini qarang, Angus. 69 dan bermabdi shuni. Hurmatli tomoshabinlar, shu buqaga mayda dadil savdo bo'lyapti. Qancha aka? 62 mingdan 10 kilosi bu yoq beraman deyapti, 13 kiloga bu yoqqa bering. 3 kilo talashyapti aka, 3 kilo. 62 dan 13 kilo qilib bering deyapti. So'rayotgan odam 10 kiloga beraman deyapti. Savdosi 3 kiloga qizyapti shu yerda mana. Hozir ko'ramiz, baraka bo'lsa. Lekin buqa ancha ozg'in. Suvaydor, to'g'risi go'sht olmas. Bir ko'raylik. Aka bering. 13 kilo. Barakali hidi kelib qolgan akalar. Barakali hidi kelib qolgan. Hozir ko'ramiz shu akalar. Bittani kilosi taxmin qilamiz. 420 kilo bo'lsa kerak. 400 dan bor. Murat tomoshabinlar 62 dan 12 kilo sikkaga ketdi. Hozir ko'ramiz shu kerak ekan. Ko'raylik ha. Ha. 62 dan. 12 kilo sikkasi bor. 62 dan 12 kilo sikka. Roziga? Roziga. Hurmatli tomoshabinlar, taroziga mana kelib oldik. Zo'r kelib oldi. 445 kilo. 44 kilo. Qancha? 44 kilo. Zo'r keldi. 12 kilo sizga 62 dan. 12 kilo. Mana savdosi. 65 yaxshi gap ya. 65 dan kiloga savdo bo'lyapti mana shu yerda. 140 ming desangiz bir gezar adam. Oylasi 35 ming berasiz. Bo'lmasa mana 34 millionga tirigiga bering dedi. Tirigiga 34 million savdo bo'lyapti. 65 dan kiloga savdo bo'lyapti. Nechi puldan beraman dedi Hoji tog'am? O'zi nechi puldan beraman dedi? Nechi puldan beraman deyapti o'zi. Aytmayaptimi? 65 dan savdo bo'lyapti, hali yorilmagan akamiz. Qanchadan berishini. Savdosi qizib ketyapti akalar, mana savdosi qizyapti. Bering jon aka. Hey, Menga beryapsiz, bo'pti, begonaga bermaysiz. betini bijir bijir qilib qo'yasan, olaver. Qo'lini olyapti, qo'lini. Baraka qiladi hozir. Bizga qo'lini nima kerak bor? Boshini chiqarma, bo'lmasa ur. Nima betin cheche chiqqan? Oling, oling, nima? Betiga cheche chiqqan, mana nab ekan, mana original. Mana. Bo'ldi. Tut deydigan joylari bor. Surtingan joyida tut. Barakasini ber. 65 ming. Rozimisan? Nab aka, sizniki uchun. Bor baraka. Ber desa beraverasan. Oldinroq olib kela olmaysizlarmi? Yo'q, boya so'radim. Endi so'radim. Endi unga bir anaqa o'tadi-da, endi baraka bo'lgandan keyin ma'lum. Bunday bunday qilishlar Alijonga o'xshaydi. Nima tushunmayapman. Kimga? Alijonga. O'zbekcha gapiryapman, sizga kelmaydi. O'chirib turing. Nechi puldan bo'ldi aka bu? 64 dan bo'ldi. Beskitga. Bilmayman uni. Hurmatli tomoshabinlar, 64 dan kiloga baraka bo'pti. To'xtamayapti. 74 da to'xtadi. 474 da to'xtayapti. 64 dan. 72 ekan. Besikkami? Qancha o'tdi bola buqa? Bilan bo'ldi. 34 million 700 ga olindi. Ha, turishiga. Turishiga. 34 million 700 ga baraka bo'lgan buqa tarozi chiqyapti. Qanday puldan tushdi ekan? Agar ko'rsatsa egasi. Bitta ko'raylik. Siz tarozdan qo'lingizni olsangiz yo'qolib qoladi. Nima foyda bu? Ko'rsatmadi. Qancha keldi akam? ...65dan 5 kilo sikkasi bor. Buqa tarozi chiqyapti. Hurmatli tomoshabinlar, hozir ko'ramiz 600 qancha ekan. 600 qancha? Qancha? 575 kilo. ...573 kilo kelyapti. Yaxshi.